Men bilan xohlagan mavzuda sporlashib, mani yutishga tayyormisiz? Men bilan xohlagan mavzuda sporlashib, mani yutishga tayyormisiz? Yo'q. Nimaga? O'zbek tilida qiynalaman. Men bilan xohlagan mavzuda sporlashib, mani yutishga tayyormisiz? Hozir siz bilan turgan joyimizdan Beruniy metrogacha kim birinchi borishga o'yin o'ynaymiz. Agarda sportda mani yutadigan bo'lsangiz, naqd 300 ming sizniki bo'ladi. Faqat bizda ikkita variant bor. Siz metro orqali, men bo'lsa taksi orqali borishim kerak. Tayyormisiz? Tayyorman. Yaxshi, vaqt ketdi. Taksi to'xtamizmi? Keyin bo'lmasa xohlagan bitta programmadan taksi chaqiramiz. Vuy, qarang, Uklon orqali 70% ketgan ekan. Как раз. Вот taksi kelyapti. Zavq birla gul. Aytgancha, bu videomiz 50 mingta layk yig'ishi bilan men keyingi ishtirokchiga naqd 500 ming so'm beraman. Shuning uchun hoziroq layk bosib qo'yinglar. Va nihoyat yetib keldik. Manimcha ular hali yetib kelishmagan. Yomon ikkalamamanligi qistirgan bo'lishsa bizani. Keling, yaxshisi bilan metro tunnel tagida kutib olamiz. Ertaroq kelganim bilib olsinlar. Assalomu alaykum. Qanchada keldingiz? 20 ming atrofida. Hali qiyin bo'lmadimi metro orqali? Kutish qiyin bo'ldi. Ну, eng qizig'i aytaymi? Haqiqatdan ham Uklon orqali 70% chegirma bor ekan. Sizlar ham hoziroq ilovani yuklab olinglar. Tabriklayman. Yutqizdingiz. Nega?